bismillah vassalotu wa vassalam ala va bad o'zini o'zi o'ldirishlik hukmi shariatda bu gunoh kabiraga kiradi lekin bu o'zini o'zi o'ldirgan odamni kofir qiladigan gunoh emas bu masalan shirk keltirsa polchiga borib pol ochtirsa masalan navoqidil islom bo'lgan ishlarni qilsa bu odam kofir bo'ladi navoqidil islom ya'ni islomni buzadigan ishlarni qilsa kofir bo'ladi shariatni masxara qilsa misol uchun lekin o'zini o'zi o'ldirishlik bu gunoh kabiraga kiradi bu odam kofir bo'lmaydi janozasini o'qimasin degan gaplar qayerdan chiqqan bu bu juda yaxshi savol bu ommaviy narsa bu mana shuni tushunishimiz kerak shariatda masiyat ikkiga bo'linadi ma'siyatni qilgan odamni hukmi ikki xil bo'ladi bir masiyat bor odam uni jahriy qilmaydi o'zicha o'zi qiladi masalan masalan gunohni yashirib qiladi bir odam uyni ichida qiladi gunohni buni hukmi boshqa gunohni jahriy qilishlikni hukmi boshqa jahriy qilishlik masalan mast bo'lib ko'chada yurishlik gunohni jahriy qilishga kiradi yo odamlarni o'rtasiga chiqib turib qo'shiq aytishlik bu masiyatni jahriy qilishlik masalan ayol kishi hijobsiz ko'chada yurishligi bu masiyatni jahriy qilishga kiradi xuddi shunday o'zini o'zi o'ldirish ham masiyatni jahriy oshkora qilishga kiradi masiyatni oshkora qilgan odamga bu ta'zir bo'lishligi uchun uni qo'rqitish uchun shariatda aytilinganki uni janozasini uni janozasini e'tiborli shaxslar o'qimaslik kerak janozasini e'tiborli shaxslar ya'ni olimlar qozilar ya'ni ko'zga ko'ringan odamlar uni janozasini o'qimaslik kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam islomni boshida qarzdor odamga janoza o'qimasdilar qarzdor odamn janozasini o'qimasdilar ya'ni buni qarzi bormi deb so'rardilar ha deyilinsa birodarlaringni janozasini o'qinglar oku, deb o'zlari o'qimay ketardilar bu sahobalar uchun juda qattiq narsa edi bu end bir odam o'lib qolsau uni o'ligiga rasululloh kelib janozasini o'qimasdan ketishligi juda katta narsa ne nega desa qarzi bor uchun ya'ni bu jamiyatda o'z uz o'zidan odamlarda harakat bo'ladiki qarzni e, umuman bugun qutulay qarzimdan o'lib qolishdan -qa de oldin degan bir biridan qarz bo'lib yurishlikdan qutulinadi ya'ni o'sha ma'no uchun bu janozani o'qimanglar deb qaytarmaganlar o'zlari o'qimaganlar o'shanin uchun mana bu narsani biz siyosatini biz tushunishligimiz kerak o'zini o'zi osgan odamni ham janozasi o'qilinmaydi degan ulamolarni gaplarini biz shunday tushunishimiz kerakki siyosat uchun aytilingan gap bu uni janozasini olimlar katta katta qozilar masalan xalifa yoki boshqa bir ko'zga ko'ringan odamlar o'qimasligi kerak ammo uni hech kim janozasini o'qimay qo'ysa hamma gunohkor bo'ladi u odam musulmon odam o'zini o'zi o'ldirgan odam aroq ichib o'lgan odam zino qilishda o'lgan odam o'g'irlik uhur, qilishda o'lgan odam masiyat ustida o'lgan odam hisoblanadi hammasi masiyat ustida o'lgan odamni ishi alloh taologa havola agar xohlasa olloh kechiradi xohlasa uni azoblaydi insha insha va azoblaydinsh agar xohlasa olloh kechiradi xohlasa uni azoblaydi ya'ni masiyatda o'lgan bo'ladi alloh taolo o'zi kechirsin uni olloh kechirmaydi deb hech kim aytolmaydi va albatta do'zaxi bo'lib ketdi bo'ldi kofir ketdi bu deb hech kim aytolmaydi bu noto'g'ri nah tushuncha bu iymonsiz ketib qoldi degan narsa noto'g'ri tushuncha bu o'zini o'zi o'ldirgan odam iymonsiz bo'lmaydi o'zini o'zi o'ldirgan odam masiyatda o'lgan bo'ladi ya'ni u bir e, sababsiz ya'ni sababsiz deganimiz o'zini ixtiyori bilan o'zini o'zi o'ldirgan bo'lsa ammo bir vasvas bo'lib turib o'zini o'zi o'ldirgan bo'lsa jin tiyib o'zini idora qilolmaydigan majnun bo'lib o'ldirgan bo'lsa bu ishi şey ollohga ta alloh taolo majnunlarga hech qanday e, gunoh yozmaydi inshaalloh rasululloh soallallohu alayhi vasallam ke, aytganlarki uch toifa odamdan qalam ko'tarilgan ya'ni gunoh yozilmaydi yosh bola balog'atga yetguncha uxlagan odam uyg'onguncha va majnun odam o'ziga kelguncha yoki majburlangan odam hamga ham nima qalam ko'tarilgan allohu alam demak mana shu holatdagi nimamiz bizni aqidamiz tushunchamiz shunday bo'lishligi kerak allohu alam